qachon shu pandemiya tugaydi? Ishga harakat qilaman. Qana qilib unda ishtirok etganim? U yerda video olish mumkin emas. Bu yerda ham video olish mumkin emas, lekin biz noqonuniy tarzda ushbu narsani, ushbu jarayonni amalga oshirishga harakat qilyapmiz. Sizdan chiqarib qo'yasizlar. Masalan, noqonuniy tarzda hamma videolarni olib beryapti mana oxir. Mana bundan oldin sizlarga ko'rsatgan pajardan mana pastalar mana shu yerda. Va ushbu Chicago shahrida Illinois shtatida mana shunday baland kirsam, o'ta faqatgina spirtli ichimliklar, demak, taklif qilinyapti, viski, aroq, demak, men esa umuman 305 metr tepalikda siz turasiz va ushbu attraksionni nomi 30 gradus. Bu degani birinchi mana 19 gradusga, keyin 20 gradusga, keyin 30 gradusga mana shunday qilib 305 metr tepalikda mani va yana 7 kishini, umumiy hisobda 8 kishini shundoqini qo'yib qo'yishadi shu pozitsiyaga va bu qo'rqinchli bo'lish kerak, lekin ushbu bino Chicago shahri Illinois shtatida joylashgan. 1969-yilda ushbu John Hancock observatoriyasi deb nomlangan bino qurilgan edi. Uni tepaligi 329 metr. Lekin biz sizlarga Chicagodagi ekskursiyamiz yoqyaptimi? Mana shunaqa gaplar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va dunyoning eng baland binolaridan biri bo'lmoq John Hancock nomidagi binoga xush kelibsizlar. Ushbu bino Chicago shahri Illinois shtatida joylashgan. 1969-yilda ushbu John Hancock observatoriyasi deb nomlangan bino qurilgan edi. Uni tepaligi 329 metr, lekin biz turgan joy 305 metr. Demak, bu bino roppa-rosa 100 qavatdan iborat, biz hozircha 94-chi qavatdamiz. Ushbu bino Amerika Qo'shma Shtatlarida balandlik bo'yicha 7-chi o'rinda turadi. Dunyoda eng baland binolarni bilasizlar va eng balandi qayerda? Albatta, Burj Xalifada joylashgan Dubayda 829 metrdan iborat. Bu bino butun dunyo bo'yicha 37-chi o'rinda. Agarda siz Chicagoga kelgan paytingizda 35 dollar plus bo'lsa, ushbu binoga chiqish uchun maxsus bilet sotib olasiz va uning ichida birinchisi bu binoga kirib, mana shunday qilib ekskursiya. Ikkinchisi bu mana shunda napitka bepul, o'sha 35 dollarning ichida kirsam, o'ta faqatgina spirtli ichimliklar, demak, taklif qilinyapti, viski, aroq, demak, men esa umuman spirtli ichimlik ichmayman, shuning uchun aytdimki, nima bor spirtli bo'lmagan, mana shunda qulpinayli limonad bor ekan, shuning uchun demak, maza qilib shu qulpinayli limonadni ichyapman. Va uchinchisi, ushbu 35 dollarga nima kiradi? Dunyodagi eng qo'rqinchli konkurslardan attraksionlardan biri, ya'ni 305 metr tepalikda siz turasiz va ushbu attraksionni nomi 30 gradus. Bu degani birinchi mana 19 gradusga, keyin 20 gradusga, keyin 30 gradusga mana shunday qilib 305 metr tepalikda mani va yana 7 kishini, umumiy hisobda 8 kishini shundoqini qo'yib qo'yishadi shu pozitsiyaga va bu qo'rqinchli bo'lish kerak, lekin biz uchun bu umuman qo'rqinchli emas. Ushbu videoni oxirigacha ko'rsangiz, demak, ushbu attraksionni ham sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qana qilib unda ishtirok etganim? U yerda video olish mumkin emas. U yerda ham video olish mumkin emas, lekin biz noqonuniy tarzda ushbu narsani, ushbu jarayonni amalga oshirishga harakat qilyapmiz. Demak, bunday chiroyli binolar Chicagoda yetarlicha. Xudo xolisi o'sha bino qurilib bo'lgandan keyin butun Amerikada balki eng baland binolardan biri bo'ladi. Biz yaxshi bilamizki, aynan kinolar orqali har qanday binoning mashhurligi Amerikada demak erishiladi. Masalan, Empire State Building 1931-yilda qurilgan paytda u haqida hech kim bilmagan, lekin 1933-yilda Empire State Building ustida King Kong kino salingandan keyin ushbu binoni hamma bildi va Nyu-Yorkning vizitni kartochkasiga, tashrif qog'oziga aylandi va dunyoning eng mashhur binolardan biriga aylandi, hamda eng baland binolardan biriga. Bu binoda esa aynan John Hancock nomidagi binoda
o'z vaqtida Poltergeist degan kino olingan edi. Ana shunda. Hurmatli do'stlar, savol. Dunyodagi eng baland qanaqa binolarni yana bilasizlar? Empire State Building va Burj Khalifadan tashqari. Va ushbu sizlarga aytib berayotgan John Hancock nomidagi bino, hozirda bu binoning nomi Chicago 360. Demak, bundan oldin aytib o'tgan qo'rqinchli attraksion mashhur bir kompaniyaga tegishli, ya'ni Montparnasse 56 Group. Ushbu kompaniyaga Paris shahrida joylashgan baland bino Montparnasse tegishli va Berlin shahridagi Televishka. Demak, mana shunda qo'rqinchli attraksionlarni aynan shu kompaniya tashkil qilishga harakat qiladi. Endi 100 marotaba ushbu qo'rqinchli attraksionni gapirgandan ko'ra bir marotaba ko'rsatib bergan yaxshi. Shuning uchun ketdik ushbu attraksionda qatnashishga mazza qilib limonadimizni ichgan holda. Aytgancha, hozirdan like qo'yib qo'yinglar. Dislayk bilan adashmagan holda nimagadir har safar efirdan chiqarib qo'yasizlar. Masalan, noqonuniy tarzda hamma videolarni olib beryapman axir. Oldindan katta rahmat. Attraksionga qarab ketdik. Qachon shu pandemiya tugaydi? Mana bundan oldin sizlarga ko'rsatgan pajardan mana pachkalar mana shu yerda. Mana shunaqa gaplar. Sizlarga Chicago'dagi ekskursiyamni yoqyaptimi? Aytamiz, ushbu savolimga javob ber. Ha yoki yo'q tarzda ushbu videodagida kommentariy tarzda qoldirishlarini iltimos qilaman. Hamma hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqayotgan bo'lsa, iltimos bitta layk sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislayk bilan adashtirilgan holda kanallarimizga agarda haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi Mr. Otabek Times. Bu yerda siz eng eksklyuziv videolarni, ya'ni premyera va yana ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek intervyu. Bu yerda eng eksklyuziv sensurasiz bo'lgan videolarni tomosha qilishingiz mumkin, ya'ni suhbatlarim. Va mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanali.
Demek hurmatli dostlar, bu kanalımda eğer abone olmuş olsaydınız, bana şu videonun tekide kızıl düğmeçe var, bu dışında yazılıyor. Bu betere de abone oluş, bu sizlerle bir saatse İngilizce subscribe olmuş olsun, ona basıp olsaydı. Modlu kumarak çeyim var, niye basıp olsaydı? Demek her sefer biz yenge video koyduğum paytımızda, sizlere hoş haber geldi. Mr. Adabek TV kanalında yenge video koyuldu. Demeyemdirdim, Mr. Adabek TV kanalında. Ve bu Chicago şahrada. Illinois ştatida mana shunda baland butlar ko'rishganda ko'rishguncha.